Yoksa navbatdagi kama yük avtomobilimiz Guruzo. Guruzovoy kama benzinli 1.5 kub motor obyomiga ega, 102 ot kuchiga ega va mana shu ko'rinishda. Avtomobilimizni hozir 3ta o'rindiqli bu. Ochib ko'ramiz. Mana bu yerda yotqizib qo'yilgan sedenkasi. 3ta o'rindiqli. Hop, tablolarning ko'rinishi mana shu ko'rinishda. Mana tablo bor. Hop, monitor ham bor ekan, gap yo'q, qaranglar. Monitor 5ta bosqichli korobkada barlar bor. Bar yo'q. Hop, barda chok bor. Kondisioner, mana hamma narsasi bor. Podstakanik ham bor ekan. Steklopodyomnikli avtomat. Mana ko'rib bemalol. Sidina chexollari koja. Mana podsvetka. Salon bilan mexanika korobkada avtomobilimizni ko'rinishi. İçi laminatsiya ham bo'lgan ekan. Tayyor ekan, faqat polik qilasizlar bo'ldi olgandan keyin. Mana ko'rib, mana shu ko'rinishda. Balan. Mana balon ko'rinishlari. Bu 50 degan bak sig'im benzin bak sig'imi 50 ta bort mana. İçi ko'rinishi qora rangga bo'yalgan. Yon tomonlari esa oq. Xo'p, buni ma'lumotini beraman. 5ta bosqichli korobkada kondisioner bor, ABS bor, magnitolasi bor. Razmer xo'p, bort razmeri 3480 mana shu uzunligi. Hop, yana 1750 ga mana. Mana yana 1750 va balandligi 360 mm tashkil qiladi, ya'ni 36 cm. Xo'p, yuk ko'tarish qobiliyati buni 1800 kg, ya'ni 1 tonna 800 kg tashkil qiladi. Mana shu avtomobilimiz Xitoyniki. Mana faralarni ko'rdinglar, stop faralari, zapaskalari bor. Bunga ham gaz balon qo'ysa bo'ladi bemalol. Bunga katta hajmdagi gaz balonlar qo'yib bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Narximiz 239.990 so'mni tashkil qiladi. NDS bilan 15% pretensiya bilan 256.300.000 so'mni tashkil qiladi. Hop, buni to'lovi 185% to'lov qilinadi boshidan. Keyin 85% qilgandan keyin agar 6 oy muddatda keladi 85% qilgandan keyin agar 100% to'lov qilinadigan bo'lsa, bu yerda avtosalonda mashina bo'lsa, bemalol sirasi to'lov qilib, shartnoma qilib olib chiqib ketsa bo'ladi. Ya'ni mana mana shu avtomobilni olmoqchi bo'lsangiz, shunday to'lov qilasiz, 100% shunday olib chiqib ketaverasizlar. Agar bo'lmasa, 60 kun muddatda, ya'ni 2 oy muddatda kelish ehtimoli bor. Mana shu ko'rinishda avtomobilimiz, mana tumanli faralari ham bor ekan. Xo'p, narxini aytdim. Ma'lumotlarni berdim qo'ldan kelgancha. Bo'ldi, mana shu ko'rinishda. Keyingisiga o'tamiz. Do'stlar, mana shu modelni 5ta o'rindiqligi ham bor. Xo'p, motor obyomi, ot kuchi hammasi bir xil, 1.5 obyomli, 102 ot kuchiga ega, 6 kishilik, faqat bu 3 kishilikku bu. Buni 6 kishilik ham bor, mana ikkinchisida turgani. 6 kishilik mexanika, korobkasi, kondisioner bor, ABS bor, magnitolasi bor. Bort uzunligi 2.5 ga 1750 360 tashkil qiladi. Yuk ko'tarishi 1500 kg, ya'ni 1.5 tonna. Bundan 6 kishilikniki. Bu hozir 3 kishi. Xo'p. Uni narxi 5 kishi 6 kishilik va mana bu 2.5 bortdagisi narxi 242.902.500 so'm. NDS bilan bo'lsa 15% 259.212.500 so'mni tashkil qiladi. Mana shu ikkalasida farq narxda va o'rinlarda farqi bor. Bo'ldi, mana shu. Endi keyingisiga o'tamiz. Mana bu kamani boshqacha ko'rinishi. Bizani Isuzu'lar bor-ku, o'shanga o'xshagan variantdan Xitoy. Kama gruzovoy. Mana ko'rib o'tamiz mashinamizni. Eshigi ochiq. Xo'p, yerdan balandligini ko'ringlar, qanaqa baland. Yo, bismillah. Mana chiqdik mashinamizga. Baland ekan.
tablolari, hop, monitor, audio sistemalar hammasi bor, kondisioner, bardachok, bar, bardachoklar 2 ta ekanmi? Mana tepada bitta, pastda bitta. Bu elektrikli sxemalarniki ekan. Hop, 5 ta korobkada mexanik korobka bu ham. Hozir buni ma'lumotini berib o'taman. Birinchi ketin. Pastga tushamiz. Mana eshikda stikli podyomniklar avtomat. Mana ko'rib turibsizlar. Hop, kolonkasi ham bor. Oyoq qo'yadigan joylari temirdan ishlangan. Yaxshi. İç salon ko'rinishi materialdan ekan bu. Nargida ko'rsatganlarim u koja edi. Orqada joy ham bor ekan mana bu yerda. Ko'rdinglar mana. Boshlaymiz iç ko'rinishida bu. Hop. Buni motor obyomi 207 kub benzinli 150 ot kuchiga ega. Hop. O'rindiqlar soni 3 ta. Korobkasi 5 talik. Kondisioner bor, ABS bor, magnitolasi bor. Hop, bortining uzunligi 2500. Bortining uzunligi 3800, 1920, 450 mm tashkil qiladi. Hop, 3800 mana shu. Mana shu uzunligi mana shu 3 metr 80 santimetr mana. Mana shu 3 metr 80 santimetr eni 1920 mm. 1000 hop 1 metr 920 santimetr mana shu eni. Hop, bu bortni balandligi 450 mm, ya'ni 45 santimetr tashkil qiladi. Mana shu ko'rinishda avtomobilimizni tashqi ko'rinishidan ko'rinishi. Buni yuk ko'tarish qobiliyati 2370 kg tashkil qiladi. Mana bortning uzunligini qaranglar, mana ichkini, ichini qaranglar, qancha yuk ketadi bunga. Ko'rdinglar, qanaqa ko'rinyapti. Mana 2.5 tonna oladi, 2300 tonna oladi o'ziga bemalol. Orqa stop farasi, zapaskalari mana tagida joylashgan. Mana bu yerda protiv faraga qarshi yopishtirib qo'yilgan mana kirillari. Ikkita balon lekin har orqada. Xo'p, benzin makina hozir ma'lumotini olamiz, nechta ketadi, rasxati qancha, hozir bilib beramiz. Do'stlar, buni benzin makina hajmi 60 litrni tashkil qiladi. 60 litrgacha bemalol polni baqsalar bo'ladi. Xo'p, buni rasxati 16. Apkaskadan chiqqandan keyin 14 ga tushadi deyishdi. Yaxshi bir bosib haydagandan keyin, bir ochilib olgandan keyin dahalkasi uch keyin rasxat kamayadi. Kama mana guzovoy, mana linzalari, linzavoy faralari, mana protiv tumanli farasi. Mana emblema Kama guzovoyniki. Hop, mana laboy ko'rib turibsizlar, qanaqa katta bakovoy oynalari. Mana 3 ta. Orqada kichkina oynasi ham bor. Mana shu ko'rinishda avtomobilimiz, narxini aytib o'taman. 309 million 890 ming so'm tashkil qiladi. NDS bilan 15% bilan 320 million 375 mingni tashkil qiladi. Xo'p. Bunda ham 85% to'lov, 60 kungacha muddat kutasizlar. Keyin agar 100% to'lov bo'lsa, bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Agar avtosalonda bo'lsa, o'zi mashina bo'lsa olib ketsangiz bo'ladi bemalol. Narxini aytib o'tdim. Hamma ma'lumotini. Keyingi mashinaga o'tamiz. Yana mana bunisi borki, 4-chi komplektatsiyasi. Bu ko'rsatganimni guruzavoy, bu ham kami guruzavoy, benzinli, 1.5 kubli, 102 ot kuchiga ega, 3 ta mestalik, 5 talik korobka, kondisioner, ABS, magnitolasi bor. Prom tovarni 3180 borti mana bu pod zakaz kelar ekan bular. Buyurtma asosida 3180 ga 1750, 1650. Yuk ko'tarish qobiliyati 1700 kg. Izotermikchisi ham bor. O'sha xonadonlik vazifasini beradigan -5 gradusgacha yukni saqlab beradigani. 3180 bortini balandlik eni uzunligi 1750. Xo'p, borti
balandligi 1650 mm tashkil qiladi. Buni yuk ko'tarish qobiliyati ham 1700 kg, ya'ni 1 tonna 700 kg tashkil qiladi. Bu ham buyurtma asosida bemalol olib kelib beriladi. Mana shu ko'rinishda avtomobillarimiz hafta salonidan Sardor Invest hafta salonidan ko'rsatib o'tdik. Kimga yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'lib, o'z fikrlarini qoldirsanglar, xudo xolisa yaxshi-yaxshi videolar chiqarib, sizlarga manfaatli, kerakli, foydali bo'ladigan ishlarni qilishda davom etamiz. Mana avtosalon ko'rinish. Hozir mana bu yerda boshqa avtomobillar ham bor. Mana ko'rsatamiz.